Bugün 25-aprel, mana Buxoroga 40 kilovatlik katyolimiz 350 kvadratga ketyapti. Mana ichlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Universal katyolimiz. Mana quymalar qo'yilgan, to'rli lista bo'lgan. Bemalol mana ko'rishlaringiz mumkin. Sertifikatlarimiz ham bor. Eng muhimi, bizda mana bunday choklari buzilgan bo'ladi, svarka ishlatilmaydi. Avtomatlari bilan, datchiklari bilan, havo haydagichlari bilan beriladi. Ushbu katyollarimizdan kimga kerak bo'lsa, xohlagan abyomlaringda, sizlar xohlagan kvadratda yasab beramiz inshaalloh. Ekrandagi nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar.